Otamızning o'lganiga anchagina yil o'tib ketdi. Bu yil 17-yilning ko'klamida onamizdan ham ajralib, shum yetim bo'lib qoldik. Biz 4 yetimdan xabar olib turishga katta onam, onamning onalari Ruqiya bibi kelib turibdilar. Bu kishini biz erkalab Qora buva deb ataymiz. Oqshomlari buvim boshliq hammamiz oldi ochiq ayvonda uvin to'da ko'rpa yostiqlarga o'ralib, bittagina o'ra tepaning kir ip sholchasi ustida uxlaymiz. Sentyabr oylarining oxiri ilk kuz oqshomlaridan biri edi. Havo anchagina salqin. Biz yetimlar bir-birimizning pinjimizga tiqilib, bir-birimizni isitib uyquga ketganmiz. Qatorda eng so'nggi bo'lib, ona chumchuqday qora buvim yotardilar. U kishi 80 dan oshib ketgan noskash kampir edilar. Bu oqshom 3 xoroz o'tgandan keyin 7 qaroqchi yulduzi tik tepaga kelganda qo'ng'ir-qo'ng'ir ovozdan uyg'onib ketdim. Buvim kim bilandir anchagina baland ovoz bilan suhbatlashmoqda edilar. Hovlimiz ota buvadan qolgan anchagina katta bo'lib, to'rt burchak tanobi hovlilardan edi. Gir atrof imorat, shimol tomonda amakivachalarimiz turishardi. Lekin ular yozda bog'ga ko'chib ketardilar. Hozir ular tomon bo'sh. Buni qarang-a, bizning uyimizga o'g'ri kepti. Bizni ham odam deb yo'qlaydigan kishilar bor ekanda dunyoda. Ertagi o'rtoqlarimga toza maqtanadigan bo'ldim-da. Bizning uyga o'g'ri keldi. G'urur bilan aytilsa bo'ladi. Lekin ishonisharmikan? O'g'ri o'sha amakivachalarim tomonidan sekin yura kelib, buvimning to'g'rilariga kelganda aksa urib yuboribdi. Buvim esa yostiqni ko'kraklariga qo'yib, til tagidagi nos bilan o'ylab yotar ekanlar, buvim tuf deb nosni tuflab tomga qarab, o'g'rigina bolam, hoy o'g'rigina bolam, hoy nihoy, biror tiriklikning ko'yida tomga chiqqan ko'rinasan. Axir kasbing nozik, tumo pumoingni yozib chiqsang bo'lmaydimi? Debdilar. O'g'ri tomdan turib, axir buvijon siz ham birorgina kecha tinchingizni olib uxlasangiz bo'lmaydimi? Bizning tirikchiligimizni yo'lini to'saverasizmi? Debdi. Men gap shu yerga kelganda uyg'onib ketgan bo'lsam kerak. Qolgan gaplarni eshitganimcha qilib yozaman. Oy aylanay o'g'rigina bolam. Boshimda shunday musibat turganda ko'zimga uyqu keladimi? Mana 6 oy bo'ldi, biror soat mijja qoqib uxlaganim yo'q. Kunduz kunlar qorangday dovdirab yuraman. Biror yerga o'tib mizg'aganday qush uyqusi qilaman. Kechalari xayol olib qochib ketadi. Nimalarni xayol surasiz buvijon? Bu gapdan keyin ustidagi to'nini turmuchlab, bog'otining ustiga yostiq qilib qo'yib, o'g'ri ham yon boshlab oldi. Nimalarning xayolini surardim. Shu to'rtta yetimning ertasini o'ylayman-da bolam. Zamonni o'zing ko'rib turibsan. Tiriklik toshdan qattiq, tuyaning ko'ziday non anqoga shariq. Hali bularning qo'lidan ish kelmaydi. So'qqa boshgina aravakash tog'alarining topgani o'zining ro'zg'oridan ortib, bularga qutloyomut bo'lishi qiyin. Ro'zg'orda bo'lsa, ko'z ko'rib, qo'l tutganday arzigulik buyum qolgani yo'q. Bir chekkadan sotib yeb turibmiz. Turib yeganga turumtoq chidamas deganlar. Eha, bu bolalar qachon ulg'ayadi-yu, qachon o'zining nonini topib yeydigan bo'ladi? Chor-nachor xayol surasan kishi. Tag'in bu yetimlarning bittaginasi o'g'il, 3tasi qiz. Endi 14 dan 15 ga o'tdi. Qizlari qurg'ur qachon bir yerga elashib ketadi-yu, o'zi o'rab, o'zi chirmab oladigan joy chiqmasa, bularga kimning ham ko'zi uchib turibdi deysan? Zamon qattiq o'g'rigina bolam, zamon qattiq.
To'g'ri aytasiz, buvijon, dedi o'g'ri. Mening ham ikki bolam, xotinim, bitta kampir onam bor. Bir tovuqqa ham don kerak, ham suv kerak deganlaridek, shularni boqishim kerak. To'rtta chavati non topish uchun o'zimni o'tga cho'qqa, alining qilichiga uraman. Bo'lmasa ishlay desam, bilagimda quvvat bor, aqli hushim joyida. Menga hozir shu qilib turgan o'g'irlik yoqadi deysizmi? Tuppa tuzik ayolman, kosibning bolasi edim. Zamon chappasiga ketdi. Kerinskiya podsho kelgandan keyin urush to'xtaydi degan edilar. Hali beri to'xtaydigan ko'rinmaydi. Hali ham zamon o'sha iligi to'qlarniki. Biror boshqa kasb qilsang bo'lmaydimi, bolam? Dedi kampir. Nima kasb qilay? Hamma kasbning ham bozori kasod. Ota kasbim kovush do'stlikni qilaymi? Avvalo shuki kovush tikishga na charim bor, na siraj, na mix, na lok. Masallig'ining o'zi bitib chiqqan kovushdan 3 barobar qimmat. Hammollik qilay desam, avvalgidek qoplab, g'alla to'plab, sabzi cholg'om oladigan badavlatning tuxumi qurigan. Tunu kuni shu mahallaning devkor etik do'stlaridan Buvamat ota butun qolipu shon u so'zan bigizlarini ulgurchisiga 2 fut juxori unga muvoza qildi. Yaxshi qildi. Uning etigini kiyadigan o'zbek, qozoq, qirg'iz dehqonlari qayerda deysiz? Qolgan emas. Faqat ularning yetimlarigina shahrimizni to'ldirib yuribdi. Qaysi burchakka, qaysi chordevorga bosh suqmang, 15 ta yetim yo'qsiz qo'lini cho'zib, "Amaki, non bering," deydi. "Nona, o'zimiznikiga topilmayapman-ku, bitta man emas, buvi. Mahalladagi hamma kosiblarning ahvoli shunaqa. Pichoqchilar ham, bo'zchilar ham, konchilar ham, boringki, maktab domlalari ham, mullavachchilarning ham rangi panoh. Bir qoshiq obi yog'onga zor, sanqib yuribdi. Hu, Xudoyo, urushi boshiga yetsin. Qiyomat qoyim degani shudir-da, o'g'rigina bolam. Ha, mayli. Shu yetimlarning ham peshanasiga yozgani bordir. Xo'sh, endi o'zingdan so'ray. Axir noilojlikdan-ku shu harom yo'lga qadam bosibsan. O'ziga to'qroq, badavlatroq odamlarniki borsang bo'lmaydimi? Mana shu mahallada Karim qori degan chitpurush bor. Odil Xo'jaboy degan pudratchi bor. Matyoqubboy degan ko'nchi bor. Bularning davlatiku mil-mil. Beshikdagi bolasi ham chetiga bayt yozilgan chinni kosada osh ichadi. Shularning tomini tessang bo'lmaydimi? Ey buvim tushmagur, soddasizda, sodda, dedi o'g'ri. Boylarning uyiga tushib bo'ladimi? Ularning paxsasi 8 qavat, eshiklari temirdan. Har bittasining qorasida eshakda 2ta, 3tadan itlari bor. Bu itlar hovli sahnidan bitta kapalak o'tsa bir hafta vovullaydi. Odil Xo'jaboyning g'ulomgardishidachi. Miltiq ushlagan garadovoy turadi. Jonimdan kechibmanmi? O'ldirmaganda ham sibir qilib yuboradi. Bu gaping ham to'g'ri, o'g'rigina bolam. Ammo lekin ehtiyot bo'l. El yurtning oldida tag'in badnom bo'lib qolmagin. Dedi bizning kampir. Gapingiz to'g'ri buvi. Tunu kuni Orif Sasiqning otxonasidan 4ta tovuq, 1ta xo'roz o'margan edim. Tovuq xo'roz dedingmi? Ha, bu maxluqlar qurg'ur qaqalab seni sharmanda qilmadimi? Hamma ishning ham o'z marom bo'lar ekan buvi. Tovuq olgani borganda cho'ntagimga bir shishaga suv solib olaman. Keyin qondog'ning tagiga borib, og'zimni suvga to'ldirib, tovuqlarga purkayman. Tovuqday ahmoq jonivor olamda yo'q. Yomg'ir yog'yapti shekilli deb o'ylab, boshini ichiga tiqib, xab yotaveradi. Keyin bitta-bitta xildog'idan tutib, xaltaga solaman.
Shunaqa degin. Voy tovey. Hamma hunarning ham o'zining murt gardoni bo'lar ekanda. Shunday qilib desangiz buvijon, sirimning xashagi ochilishiga oz qoldi. Yo'q, ellik boshimiz Rahmon xo'jaga xorozni olib borib bergan edim, ishni bosti-bosti qilib yubordi. Rahmon xo'ja men bilan tuzuk, yaxshi odam. Buldur uni buni sotib 83 so'm pul jamg'arib, topganimiz shu 50 boshi ota deb pora bergan edim. Rabochiyga ketishdan olib qoldi. Ha, ish qilib bola chaqasini yegiligini ko'rsin. Endi bu yoqqa qara, o'g'ri bolam. Hadimay tong ham yorishib qolar. Ana yorug' yulduz ham tikkaga kelib qoldi. Oshxonaning yonidagi tutdan sirg'ali pastga tush. O'tinimiz yo'q. Oshxonada bir zamonlar bog'dan kelgan bir ikkita yong'oq to'nka bor. Boltani olib, shuning bir chekkasidan ozgina uchirib ber. Qumg'on qo'yaman. Kecha tog'ang berib ketgan zog'oradan ikkitasini olib qo'yganman. Birgalashib choy ichamiz. Yo'q e, buvi, dedi o'g'ri. To'nka yorib-ku berarman, ammo choy icha olmayman. Chunki kun yorishib qolsa, meni tanib qolasiz. Juda ham yuzimni sidirib tashlaganim yo'q, andisham bor, uyalaman. Voy o'lay, qutlug' uydan quruq ketasanmi, bolam? Bir nima olib ket. To'xta, nima olib ketsang ekan? Ha, darvoqa, oshxonada bitta yarim putlik qozon bor. Alla zamonlar uyimizda odamlar ko'p edi. Katta qozonda osh ichardik. Xudoning g'ashiga tegdik shekilli, shundoq katta xonadonda mana shu to'rttagini yetim qolib turibdi. Ehha, bular qachon katta qozonni qaynatar edi-yu. Shuni olib keta qol, sotib bir kuningga yaratarsan, o'g'rigina bolam. Yo'q, yo'q e, buvi, yomon niyat qilmang. Ha-hu degancha bu kunlar ham unut bo'lib ketadi. Yana katta oilalar jam bo'ladi. Hatto bu qozon ham kichiklik qilib qoladi. O'sha yetimlarning o'ziga buyursin. To'ylarda o'ynab kulib xizmat qilaylik. Xayr endi buvi, men ketaman. Tog' tomon ham yorishib qoldi. Xayr o'g'rigina bolam, kelib tur. Xo'p ona, xo'p. Men o'sha o'g'ri kishini tanir edim. Haligacha hech kimga kimligini aytgan emasman. Aytgan emasman.